ikkita ertagi bo'lardi. Biri o'ziniki bo'lib, uni hech kim bilmasdi. İkincisini ise babası sözləb bergandi. Keyin birontasi ham qolmadı. Gap shu xususda. Assalomu alaykum aziz dostlar. Ochig'i keyingi paytlarda biroz g'alati kayfiyatda yuribman va bu mayus kayfiyatdan, bu hazin kayfiyatdan nimagadir chiqib ketishim oson bo'lmayapti. Sababi loyihamizning keyingi soniga hozirlik ko'rish asnosida Oq kema qissasini qayta mutolaa qilib chiqdim. Men bu asarni yoshli paytimda o'qigandim, lekin bu safar ishoning mutlaqo boshqa bir kayfiyatni, mutlaqo boshqa bir taassurotni, mutlaqo boshqa bir tuyg'ularni qalbimdan kechirdim. Va bu asar nafaqat Chingiz Aytmatov ijodini, balki butun jahon adabiyotini eng go'zal asarlardan biri ekanligiga yana bir bor ich-ichimdan ishonch hosil qildim. Bobo hikoya qiladi. Eski zamonda bir xon boshqa bir xonning qo'liga asir tushibdi. Xon asir tushgan xonga debdi: "Agar istasang, mening qulim bo'lib tirik qolasan. Bo'lmasa, eng so'nggi tilagingni bajo keltiraman-da, keyin o'ldiraman." Xon o'ylab turib javob qilibdi: "Qul bo'lib yashashni istamayman. Yaxshisi meni o'ldirgin. Lekin avval mening vatanimdan birinchi duch kelgan choponni chaqirtirib ber. Uni senga nima keragi bor? O'lim oldidan uning qanday kuylashini tinglamoqchiman." Bobom aytadi: "Ona yurt qo'shig'i uchun odamlar jonini beradi." Ota-onasi tomonidan tashlab ketilgan, bobosi qo'lda qolgan 7 yoshli yetim bolakayning taqdiri, ayanchli qismat haqida hikoya qiluvchi bu asar ilk bor 1970-yilda Novi Mir jurnalida chop qilinadi va oradan 1 yil o'tgach 1971-yilda Qirg'iziston nashriyot tomonidan chop etilgan ruscha versiyadan Asl Rashidov uni o'zbek tiliga tarjima qiladi. Ushbu asar asosida 1975-yilda Qirg'iz film kinostudiyasi tomonidan film ham suratga olinadi va bu film ham xuddi asar singari ulkan e'tiroflarga sazovor bo'ladi. Yana bir narsani qo'shimcha qilishim kerakki, juda ko'p mamlakatlarda maktab o'quvchilari maktabni bitirguniga qadar o'qishi shart va lozim bo'lgan eng sara asarlar yuztaligidan Oq kema ham o'rin olgan. Agar yulduzlar odamga aylanib qolsa bormi? Osmon ularga torlik qilib qoladi. Agar baliqlar odamga aylanib qolsa bormi? Ularga daryo va dengizlar torlik qilib qoladi. Oq kema asarini negizida ikkita asosiy tushuncha bor. Birinchisi, ertaklar, rivoyatlar, xayolatlar dunyosi. Ikkinchisi, real hayot haqiqat. Bosh qahramon 7 yoshli bolakay mana shu ikkita dunyo orasida, mana shu ikkita o'lcham orasida yashaydi. U ko'zini yumib ichiga qarasa, ichkarida izgulik bilan, go'zalliklar bilan to'lib toshgan bir dunyo bor. Ko'zini ochib tashqariga qarasa, tashqarida shafqatsiz bir dunyo mavjud. Bola uchun qaysi biri muhim, qaysi biri a'lo, qaysi biri ma'qul? Albatta o'zi yaratgan xayolot dunyosi. Bola tashqaridan topmagan adolatini, tashqaridan ko'rmagan mehr oqibatini o'zini ichki dunyosidan hech kim hech narsa daxl qila olmaydigan o'zini xayollaridan, yashirin tushlaridan qidirishga harakat qiladi. Qadimgi odamlardan qolgan bir gap bor. Boylik takabburlikni, takabburlik esa telbalikni tug'diradi. Bola yolg'iz. Buning ustiga hamma bolalari singari uni ham toza, beg'ubor, ayni paytda himoyasiz bir qalbi bor. U bilan suhbatlashadigan, mayli bo'sh bayo bo'lsin, mayli zerikarli bo'lsin, mayli bema'ni bo'lsin, uni gaplarga quloq tutadigan birorta odamni o'zi yo'q. U shu qadar yolg'izki, Chingiz Aytmatov uni yolg'izligini birgina gap bilan juda chiroyli, juda obrazli tarzda ifodalab beradi.
Bolaga bobosi bir portfel sovg'a qiladi. Bola mana shu portfelga qarab shunday deydi. Endi biz uchtamiz. Sen, men va Durbin deydi. E'tibor beryapsizmi? Bola o'ziga eng yaqin deb bilgan, eng yaqin deb sanagan narsalarni orasida birorta inson yo'q. Na onası bor u yerda, na otası bor, na ammasi, na xolasi, hech kim yo'q. Mundoq chuqurroq o'ylab qaraydigan bo'lsak, bu shunchaki dahshat. Pul hukmron bo'lgan joyda ezgu so'zga o'rin yo'q. Go'zallikka o'rin yo'q. Bola ich-ichidan dilgir, bola ich-ichidan zaharlangan, chunki uni kattalarning muammosini qurboniga aylanishga yo'l qo'ymaydigan, unga dalda beradigan, uni kiftiga yelkasiga qulni qo'yib turgan otasi yo'q. U otasi haqida faqatgina bitta narsani, uni issiq ko'lda dengizchi bo'lib ishlashini biladi xolos. Bola butun hayot haqida oq kemaga baliqqa aylanib qolib borib qolishni va otasiga o'zini hayoti haqida aytib berishni juda istaydi. Issiq ko'l deganlari butun bir dengiz. U issiq ko'l to'lqinlarida suzib yuradi. To'lqindan to'lqinga ko'chadi va shunda oq kemaning qarshisidan chiqib qoladi. "Salom oq kema, bu menman" deydi u paroxodga. Durbindan "Har doim senga qaragan menman." Kemadagi odamlar hayratdan yoqa ushlab mo'jizani ko'rgani yugurishadi. Shunda u o'zining matros otasiga so'z qotadi. "Salom dada, men sizning o'g'lingizman. Men sizning oldingizga suzib keldim. Sen qanaqa o'g'ilsan? Sen yarim baliq, yarim odamsan-ku. Siz meni o'z oldingizga, kemaga chiqarib oling, men shunda sizning o'g'lingiz bo'lib qolaman." "Voy tavba, qani ko'raylikchi?" Otasi tur tashlab uni suvdan palubaga tortib oladi. Shunda u o'z asliga qaytadi. Asarda ezgulik bilan yovuzlik bir-biriga qarama-qarshi qo'yiladi va ezgulikning timsoli o'laroq Mumunchol obrazi yaratiladi. Mumunchol garchi odamlarga yaxshilikni sog'insa-da, qo'lidan kelganicha odamlarga yaxshilik qilsa-da, ularni issiq sovuq kunida, yaxshi yomon kunida ularni koriga yarasa-da, u jamiyat tomonidan qadr ko'rmaydi, odamlar tomonidan qadr ko'rmaydi. To'g'rirog'i u o'zini qadrlashlarini insonlarga o'rgata olmaydi. U hatto o'zini kuyovi Orasqulga ham qarshi tura olmaydi. Zaiflik qiladi. Lekin uni mana shu zaifligi uni hayotidagi 3ta asosiy narsani, 3ta muhim narsani, or-nomusini, shohdor ona bug'uni va o'zini sevimli nabirasini qurbon bo'lishiga sababchi bo'ladi. Chingiz Aytmatov bu bilan vaqtida tuzatilmagan bir xato kun kelib tuzatib bo'lmaydigan mudhish bir xatoga yo'l ochishi mumkinligini ko'rsatishga harakat qiladi. Mo'minning tashqi ko'rinishi ham mo'ysafid keksalarga o'xshamasdi. Sipogarchiligi ham, jiddiyligi, badjahalligi ham yo'q. Oq ko'ngil edi u. Uni qadr topmaydigan bu insoniy xususiyatni bir qarashdayoq payqab olsa bo'lardi. Bunday qismat hamisha unga oq ko'ngil bo'lma, yovuz bo'l, mana senga oqibat, yovuz bo'l deb ta'kidlab kelsa ham, u o'z xushfelligini tashlamaydi. Uning yuzlari kulimsirab turar, ajinlari qat-qat edi. Ko'zlari esa har doim "Nima istaysan? Biror og'iringni yengil qilaymi? Men tayyorman, faqat aytsang bas. Nimaga muhtojsan?" degandek mo'ltirab turardi. Bola atrofdagi odamlarga qanchalik yaqinlashmasin, ularga yaqinlashishni qanchalar istamasin, alal oqibat baribir yolg'iz bo'lib qolaveradi va har doim cho'chib kelgan yovuzlik bilan yuzma-yuz keladi. Shafqatsizlik bilan yuzma-yuz keladi. Va u baliqqa aylanib, bu dunyoni yovuzliklari, bu dunyoni jirkanchliklari, bu dunyoni qabohatlarini rad etadi. Eng muhimi u ezgulikka bo'lgan ishonchini yo'qotmaydi, joniga qasd qilmaydi. U shunchaki baliqqa aylanib qoladi va baliqqa aylanib suzib ketadi. U shunday baliqqa aylanib qolishni orzu qilardiki, baliqning hamma joyi, tanasi, dumi, suzgich qanotlari, tangachalari unga o'tsa-yu, faqat ingichka bo'yinli, shalpang quloqli, tirnalgan burunli boshi o'zida qolsa bas. Ko'zlari ham o'zicha qolsin. Lekin xuddi hozirgiday emas.
chin baliqlarday ko'radigan bo'lishsin. Asarning so'nggi sahifasini yoparkan siz voqealar qandaydir tugallanmay qolganini his qilasiz. Chunki savollarga javob yo'q. Holbuki Oq kema asari ertakdan so'ng deb ham nomlanadi. Va siz o'zingizdan so'raysiz. Nima uchun bu asarda barcha ertaklardagi singari bu asar ham ezgulikni yovuzlik ustidan g'alaba qozonish bilan yakunlanmadi? Nima uchun Mumunchonni alam bilan bergan, nima uchun odamlar bunaqa degan savoliga javob berilmadi? Chingiz Aytmatov hamma savollarni ochiq qoldiradi va bu savollarga javob topishni o'quvchilar e'tiboriga havola qiladi. O'quvchilarni tafakkur qilishga mushohada qilish kundaydi. Kema ko'zdan g'oyib bo'ldi. Shunday qilib oq kema haqidagi ertak ham tugadi. Keyingi mutolaada yangidan yangilanguncha omon bo'ling.